Hurmatli obunachilar, 99 yılda ishlab chiqarilgan tekoyimiz bir chiroyli güzel holatda turibdi. Kimi birinci yılda ishlab chiqarilgan xomani saqlanganidan chiroyli holatda stanovsi va deyilatgandi bu aka. Assalomu alaykum. Qanaqa? Baho berishmayaptimi hozir? İkkita tinig'i bor ekan akalar. Bütünü bor ekan, nuqsoni ham yo'q. Hurmatli obunachilar, tekolardan boshladik Andijon mashina bozorida. 2002 yılda ishlab chiqarilgan tekoyimiz oqsovetda. 7-yinchi yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz ma'lumotlarini beraman. 2000-yinchi yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanday buni? 98-yinchi yilda ishlab chiqarilgan. Variant yo'llari tibunga? Naqd sotiladi. Faqat naqdga yetadimi? 98-yinchi yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanday buni? Hurmatli obunachilar, 2000-yinchi yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz ma'lumotlarini beraman. 98 yılda ishlab chiqarilgan tekoyimiz ko'rib turibsizlar. 2001 yılda ishlab chiqarilgan tekoyimizni ma'lumotlarini beraman. Buni kraskalari bor. Hurmatli obunachilar, 98 yılda ishlab chiqarilgan. Motorlari yaxshimi aka? Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim. Bugun yakshanba 31 iyul, xudo xolasa Andijon mashina bozoridan tekoyni zo'rlarini, buqalarini olganmiz. Variant bank qilib beradiganlar ham bor uning ichida, xudo xolasa ko'rasizlar. Hamma mashinadan, namozlardan, Spark, Park qilib, Martis hammasidan olamiz, xudo xolasa ko'rasizlar. Like bosib, kamchiliklari bo'lsa, kommentariya yozib borasizlar, biz to'g'rilab borishga xudo xolasa harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Akalar, bugundan boshlab Minaxidirni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlandi 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan produktlar bo'ladi. Anaqa kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotib yuboradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10tadan ko'p bo'lik va bundan da arzon qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, 99 yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz bir chiroyli go'zal holatda turibdi. Mashinada kraskasi bor ekan. Nari tomonda ham bor-a? Bu tas holatda. Tas holatda nari tarafda ham. Bo'laradi. Karobkasi nechtalik buni? Karobka 4 ta. 4 tali karobka. Xo'p, 422 ming yurgan magnitofon. Ko'rsatib qo'y. Ulangan, chaqir. Qani? Xo'p. Mana bu tomonlarni ham ko'rishingiz mumkin, bir qator qatirib ko'ra olasizlar. Haqiqatan mashina go'zal. Sidinalarni qarang buni-chi. Gapga poli tashab qo'yilgan. Chakilarini ko'rishingiz mumkin, zavodskiy pechat. Kolonkalarigacha qo'yib qo'yilgan. Tezikani ham tushib oling. Orqasini? Chakilari mana. Haqiqatda bitta yorug' tushmagan ekan mashinagacha. Balonlarimiz holatda yumshoq balon. Bagajni ochamizmi? Bunda bozor. Asik joyisi tetnosi bor, qolgan yeri tozda. Asik ikkita ishi. Qozonlari. Yo'q, yo'q, u zabzor emas aka. Chakilari. Nalar ham pechat. Ya haqiqatda bir yorug' tushmagan ekan mashinaga gap yo'q lekin. Mana ichlarini ham, qonot ichlarini ham bir ko'rsatay sizlarga. Nech bildingiz buni aka narxini? Oldin olamiz. Ha, motorni ko'rsatmadingmi? Motorlarni ko'rsataylik buni. Oho! Gap yo'q lekin. Akkumulyator yangi. Radiator. Orqasi uchiga dog'i. Qani? Haqiqatda mana o'zini holatida
uzunu girmeye dikesin. Tik oldu, çıraklıydı ki. Akala neş buldu yapsın lan bunu? Radnoy şekil değil mi? Akamızdan, hakikatte Radnoy. Tayla puylu gendi. Neş bile ki bunun arka? Bunu akı, 3000 az bin öz veren. 3000 az yine kemi var. Geliştirebilir misin suda kalası? Biz de abunatçılar ya kançan atrafı da kalısın indi. Siz namizden kısır çıkan rakı verin. Geliştirebilirler. Birinci pazar hala bu haber işimi bugünkü. Verdi mi? Verişti mi? Kança kalıştı? 26. 26 kalışı yaptı. Kuşulsa? Benim. Ketanı da kalası. Yapıyor ki. Fakat nakit ya? Nakit. Telefonu kan? Variant. Kımıyım. Fakat nakit ya? Marteram kımıyım. Yok, fakat nakit ya. Nakit. Telefonu kanınız? 93'lik. 442. 93-93. 93-93 rakamları yalakaya çıkıyor. Orası da geliştirme yolu. Nedenlerden yapmayayım? Dokulası beriladı. Yap yok. Hakikatta maşine. Güzel kovulattı. Ha, yap var. Rasım yoğuluş gereği değil. Kuyoş bularken de bu ya. Hurmatli obunachilar, 2001 yılda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana saqlanganidan chiroyli holatda stanlov svet deyilardi endi bu, aka. Assalomu alaykum. Charchamasdan aka, tuzimsizlar. Buni kraskalari bormi-da? Hali o'zi ko'rgansiz, tulagan. Ha, tulagan joy. Optoyi qo'yib bo'lganini tulagan. Laksat ham bor. Laksat qo'yilgan. Ha, rasmi ham bor. Rasmlari ham bor, yumshoq balon. Gap yo'q. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. Salonu görsete. Bunu en nasıl bitti? Melisa akamız mingen. Hoca yalçıda olmayan bunu ya minip. Çi? Üyde turgen fakat. Hop 461 bin yürgen. 5 tane kere opke. Pulu itaşa pulgen. İçki kovalatlarını görüşüyle mümkün. Çakilere yam hakikatte bana joyda. Zavatsız koyup içet. Motorları yaxshi, akkumulyator yangi, chokilari. Katta mana akalar. Maza qila mening yonida u. Bagajini ko'rsatmadiga. Stokyalar yani hapşi peçetli geldi ikinci. Bana arkaları. Vay manadis. Hakikatta moşine tınıgı dike. Ne sibildi yapız bunun arkını? 3000 öte verildi. Fakat nakit ya? Baha verişme yaptım hazırda. Hali birinci bozor. Geliştirip yolda kalıp veririz. Doğal olası. 3000 kâme var. Alokaya çıkıyor orası da. Kim ya makul giyen bulsa. Hop, netçi nomer? 93'lik. 442. 93-93 rakamları alokaya çıkıyor orası. Maşette bana. İkide tınığı borakken kelam. Bütünü borakken. Nuhsaniyem yok. Tınık halette getirdik olar. Aloqaya chiqamiz. Bo'ldi mana akama. Mashetda mashu xudo xolasa bozorlarni gullatib. Bozorlarni gullatib yuribdi mana. Ha, akalarimga. Bir musofirda yurgan akaxonlarga bir salomingizni yo'llab qo'ying aka. Assalomu alaykum. Yaxshi kunda, yaxshi ishlashib kelsin. Yaqinlarini, otinasini. Mashinalarni zo'rlarini olib meni sina aka. Yaxshi kunda, yaxshi mashinalarni olib. Xudo xolasa. Aytganingiz kelsin. Sağ olun. Hurmatli obunachilar, tikuvlardan boshladik. Andijon mashina bozoridan, xudo xolasa, yakshanba 99-yil yilda ishlab chiqarilgan tikuvimiz ma'lumotlarni beraman. Kraskasi qanday aka buni? Hozir aka 12 kg kraska. Mana kriloda kraskasi bor. Bor. Qolgan joyi toza. Motorlari yaxshidir? Yaxshi, rasxodi yo'q. Pulti bormi? Ha? Pultlari bormi? Pultlari bor aka. Pultlari geçe bor, akkumulyator Delkor. 99-yil yilda ishlab chiqarilgan, haqiqatda oldilar yaxshi qiymatda turibdi.
Pultu nasıl mı? Pultları var iken. Hop salonu kilediyen bulsak. Karabkası neç tali bunu? 5 tali. 5 tali lüks. İşi halatımız lilolum. Polik. Çihol. 5 tali karabka. 700 mi yürüptü maşini? Ana salonları gözüyle mümkün. Şakilleri joyda. Bütünü de minamanı gelir. Balonlarımız halatı. Ha. Şumka qilingan ekan ha? Zapaskalar geçib bor ekan mashinamizda. Dehqonchilikmi aka sizga bu tirishchilikmi? Tirishchilikda. Nech pul narxi? 3000 kam bor. 3000 kami bor, kelishtirib beramiz. Baho qilishmadim agar o'tgan bozor siri bo'lmasa. Qancha narxi? 2.5 gacha qilishdi o'zi. Qo'shilsa ketadi osqotdan xudo xolasa. A variant yo'llarichi? Variant bor. 3 oygacha variant bilan 1200, 1500 pulga. 1200, 1.5 puli borga 3 oygacha variantga chiqa oladi. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 3.8. 97 12 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Hurmatli obunachilar. Bo'ldi aka. 2002 yılda ishlab chiqarilgan Tikoyimiz oq svetda yumshoq balon ko'rinyapti. Kraskalari qanday amaki? Toshni bilmaysiz, lekin oldi orqalari yaxshimi, butunmi? Oldini ochib qo'ying. Propanda hidi kelyapti bundan. Propanlari bor ekan. 2002 yılda ishlab chiqarilgan. Motorlari qanday buni? Motorlar yaxshi aka. Yaxshi. Motorlar yaxshi. Bo'laradi. Mana balonlarimiz holatda do'stlar. Chakilarini ko'rishingiz mumkin. Karobkasi 5 tali edi. 5 tali, 5 tali. 5 tali qancha yurgan amaki bu? 495 ming. Lilolim polik. Ha, şimdi yine kovulatlarını görüşüyle mümkün çakıları. Propan 35 talik. Bagajda açalik. Açıya bulanı mı? Hazırda propanı yürüptün mü? Propan yürüptüm. Bana çakılarını görüşüyle mümkün. Hop, arka kovulatlarımı. Neç pulendi ama ki bunun arka? Bunun satılışı mı? Ha. 2000'ye satalım. 2000'ye verir orasız. Nakt mı variant bağım? Yok, naktta satalım. Nakt ki. Kayırdı maşinası hazırdı? Paktabatki. Paktabatki. Telefon rakamız? Telefon rakam 93'lük. 93'lük. 974. 974. 41-47. 41-47 rakamları yalakoya çıkı orasılar. Bozorunuzu versin ama ki. Hurmatli obunachilar, 97-yil yılda ishlab chiqarilgan Tikoyimiz ma'lumotlarini beraman. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqamiz. Yumshoq balon ko'rinyapti. Mana balonlarimiz holati. Kraskalari qanday buni? Pul nasib ishda bo'lgan. Ha, butun bo'lgan. Mashina lekin butun. Ha, mohriga sotib qo'yilgan. Bo'lorani. Bir qator rasm ishib qo'yilgan. Gap yo'q. Salonga keladigan bo'lsak, chexollar taqib qo'yilibdi, mana ko'rib turibsizlar. Karobkasi nechtali? 5 tali. 5 tali lilolim pollik. Rul holati 635 ming. Magnitofon. Stokalarni ko'rishingiz mumkin. Motorlari qanday aka? Motor karobkalar zo'r deyishyapti. Yangi qilindi. Adovoylar yangi qilib qo'yilgan. Mana akalar choklari, akkumulyator holatimiz. Bagajda olsa bo'ladimi? Mana anqa salonlar.
Maşine sumka mı? Sumka bugün polunun polları geçti. Polunun polları geçti, sumka buldu maşine. Bana gelen zapaskalar var da balon türlü çükürün yaptı. Çakilere. Stolları var Türkçü. Ne çıkıyor narka? Gene arka 2200 oluyor. 2200 geliştire biramız. Variant yolu çıkınca? Biramız da ne çıkıyor? 1000 son pulu borge 5-6 oge geliştirilgen halatta. Çıkaradı şöyle bir tane dokumentler. Bu da halası. Telefon rakamız? 93'lik. 693. 0120. Baha verişmedi mi? Yok yok, yendi. Birinci bozor. Alakoyu çıkarırsın akeller, geliştirip yolda kılıp belirledi, variantı hem çıkarken. Hürmetli abonatçılar, 2000'inci yılda işler çıkarılırken. Kiraskeleri kan de bunu? Oldu arkaları bütün mü? Yumuşak balon. 7300 yılgen. Yazı bu, propan, metan. Propan gazları bulan. Bana çakilerini görüşüyle mümkün. Motorları yaksın mı? Nasıl? Gazı bağım bunu? Neyse. Benzinde. Hop, barko puyulgen, pulik tasalgen. Hop. Ütken bozor çıkma gelmedi bu. Sümke kıma gelmedik. Bagajda ochaylik endi. Tanerovka, kolonkalar bor. Zapaski turibdi. Pioner. Nechta pul qilishyapti endi aka buni? 1700 ga o'zi kirdi. Variant yo'lichi. Fakat naqdga nechta pul deyapsiz o'zi narxini? 2300 kami bor, kelishtirib beriladi. Fakat naqdga. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 612. 98. 99. Shu yerda bitta dokumentlar. 1700 ga berilmayapti akalar. Qo'shilsa aloqaga chiqib o'rasizlar, xudo xolasa. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari qilib qo'yilgan ekan, korobka, xadovoylari joyida-da endi, buni ha, xudo xolasa. Xo'p, zavodskoy diskga ballon. Kiraskasi qanday? Kiraskasi 40% bor, ichiga o'tmagan, oldi orqa. 40% kiraska ichiga o'tmagan, xudo xolasa. Chodir ko'rib, tekshirib olinadi. Oldilari ham haqiqatda butun. Notarisda pul sanaladi. Motor qilib qo'yilgan. Korobkasi nechtalik endi buni? 5 talik. 5 talik korobka. Qonotlari nimani ichlari? Obunachilarimiz so'rashadi. Qonot ichlarini ko'rsating deb. Eshik holatimiz, ichki salon barqo qo'yilgan, lilolim pollik. Xo'p, rul holati 500 ming atrofida yuribdi. Stoykalari ham bo'lmagan, to'g'ri stoyka. Haqiqatda. Haqiqatda mana. Zavodskoy. To'rilasi ham shunday. Bo'laveradi, buzibchi ko'rib. Notarisda xudo xolasa pul salanadi. Bugun chiqaraman kech payt. Ha? Uyga boraman. Ha, montaj qilib. Mustang o'z aka. Ha? Tikoni birinchi chiqaramiz xudo xolasa. Necha pul endi buning narxi? Narxi necha pul aka? 2600 kamini qilib beriladi xudo xolasa. A variant yo'llari tibunga? Naqqa sotiladi. Faqat naqdga ketadimi? A baho berish, baho berishmadimi agar sir bo'lmasa, mana shu bozormi? Sir bo'lmasa. 21.5 ga bermayapsiz. Qo'ssa beramiz-da endi. Bank orqali bitta oradi. Telefon raqamingiz? Raqamingiz? 93'lik 416 418 08 0 2 rakamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringizni bersin. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Kiraskalar qanday buni? Polniyasi bo'lgan, motorlari yaxshimi?
Motor hadavoları yaxşı, xudo xolasa. Xo'p, yumshoq balon ko'rinyapti. Old arqalari butun-a? Oldidan orqadan. Mana shu tomonda bormi? Mana shu tomonda bor ekan akalar, motorlari yaxshi deyishyapti. Xo'p, dehqonchining sizga bu. Balonlarimiz holati. Korobka nechtalik? 4-talik, lilolim pollik, chexol, bar, rul, 524 000, kolonka, magnitofon, güm-güm. Tonirovkalar qilib qo'yibsiz. Voy, mana tarvuzlari ham bor ekan. Tarvuzlar ham bor. Gap yo'q. Tarvuzlari bilan. Ha, bir ochsangiz ko'rsataman. Bakalar mana kolonkalari zapaskasi bor ekan. Narxlarini ko'rishingiz mumkin. Salon. Nechi pul aka narxi buni? Nechi pulga bermayapsiz? 18 qilishdi o'zi. Mana shu bozordami? Qo'shilsa ketadi endi. Qo'y variant yo'lichi. 1-2 oyga. 1-2 oyga kelishilgan holatda 1000 yetmay qolsa qilib beramiz-a. Telefon raqamingiz 95lik 073 9800 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar akalar. Shu yerda bitadi-da dokument. Xudo xolasa. O'z generalingdasiz, gap yo'q aka. Hurmatli obunachilar, 2000-yilda ishlab chiqarilgan TikOimiz ma'lumotlarini beraman. Kraskasi qanday aka? Kraskalari bormi? Old arqa yaxshimi, butunmi? Nechi foiz deymiz endi kraskani? Toshni bilmaysiz aka. Gap yo'q. Korobkasi 5 talikdir-a? 4 tal. 4 talikmi? Mana akalar. Motorlari qilib qo'yilgan, hadovoylari o'rta holatda. Xo'p akalar, mana motor holati yangi qilib qo'yilgan ekan. Akkumulyator ham yangi ekan. Mashina benzinda, choklari. Raqamlarini ham ko'rishingiz mumkin. Iloji boricha sekinroq olishga harakat qilyapmiz, shtobi. Sizlarga to'shingroq ko'rinadi deb kun isib ketyapti o'zi. To'rtali korobka. Eshik holatimiz lilolim pollik chexol. Qobrol holati 713 000. Magnitofon. Mana orqa salonlar. Dehqonchilikda endi sizga aka. Dehqonchilik ekan mashina akalar. Bagajni ham ko'rsatamiz. Ochiq ekan o'zi. Qo'y akalar, mana chokilari. Ko'rinayotgan bo'lsa, gaz o'rnagan ekan oldin. Stokalarni ko'rishingiz mumkin. Nechi pul aka buni narxi? 2000 kammi? 2000 kelishtirib beramiz, xudo xolasa. A variant yo'lichi bormi? Faqat naqdmi? Baho berishmadim agar sir bo'lmasa. 1.5 ming qilishyapti. Qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. A telefon raqamingiz? 91lik. 287. 47. 47. 44 raqamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Qayerda mashinasi hozirda? Andijon shahar, Habikning orqasida. Andijon shahar, Habikning orqasida. Gap yo'q, aloqaga chiqib o'rasizlar. Hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan TikOimiz, ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanday buni aka? Toza. Kraskalari toza. Karnizlari da var. Yumshoq balon. Motorlari yaxshimi korobkalari? Motor korobka umuman rasxati yo'q. Rasxati yo'q, xudo xolasa. Bu konditsioneri ham bor. Voy malandes, konditsioneri ham bor ekan buni akalar. Gap yo'q, ishlaydigan konditsionergacha. Motorlari yaxshi, antifrizlar quyib qo'yilgan. Ana unaqa. Benzin quyadi yuradi. Benzinni quyadi yuradi, xudo xolasa. Suvni yoqib buni 2800 Korobkasi 5 talikmi? 5 talik lyuks. 5 talik lyuks deyiladi. Mana chakilarini ham bir qator ko'rsataman. Qob lilolim qilib qo'yilgan, Sidina Zavodskoy 189 000 tablo ko'rsatyapti hozirda 5 talik korobka. Mana ichlarini ko'rishingiz mumkin. Mana
Taşkar'dan bir maşine var. Ne bir pasajı çıkardı bu anısı? Kayırda? Taşkar'dan. O tepeden mi? Evet. Bu işte bol orayınca. Bol oranı, hop peki. Gerek hop. Bagajda oçayla ya ki? Xo'p, mana chakilarni ko'rishinglar mumkin. Zapaskalari bordir aka uyda. Bora, xudo xolasa. Gaz baloni qayerda turadi? Balon. Gazi yo'q, e? Aka, necha pul narxi buni? 2800 baho aytyapsiz, kamaytirib beramiz. 2800 baho aytilyapti, kamaytirib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'lyapti aka? 2450 ga bermaymiz. 2450 ga bermayapsiz, qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. 1098 o'zimi nomimda. Variant yo'lichi. Variant qiyam qilib beraveraman. Necha pul beramiz oldindan sizga? 1.5 ming bersa qolganini variant qilib beraveraman. 1.5 ming puli borga qolganini variantga chiqaveradi. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Telefon raqamingiz? 97lik. 974. 0074. 0074 raqamlariga aloqaga. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan tikuvimizni ma'lumotlarini beraman. Buni kraskalari bormi aka? Olda arka bütün mü? Motorları yaksı dur. Motor karabke zor. Motor karabke zor diye şey yaptı. 2001 yılı işlem çıkarılıyor maşine. Çekileri. Akümlatör kovlatımız. Balonlarımız kovlatı. Sumka mı bu? Qobliy olim pollik chexol rul holati 5 ta karobka 277 ming tablo ko'rsatyapti. Chakini ko'ringlar buni mana. Mana arqa holatlar. Sumka zapaskalar turibdi, arqa holatlari. Mashina haqiqatda yaxshi ekan. Acha nechta deyapsizlar buni? Narxi necha pul buni? 2200 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Naqd kami variant bormi bunga? Ha, variant kami qilib beraman. Necha pul beramiz oldindan? 1000 esa bu. 1000 bersa qolganini kelishilgan holatda. Telefon raqam 90-li 610-79-80 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar mana. Ming puli borga variantga chiqaverar ekan. Hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari yaxshimi aka? Kraskalari qanday buni? Oldi arqa butun. Oldi arqa butun. Kraskalari bor, ozmos. 98-yil motorlari yaxshi deyishyapti. Akkumulyator holatimiz. Choklarini ham mana bir qator ko'rishingiz mumkin. Karobkasi nechtali? Zavodskiy diska balon. 5 tali karobka. Eshik holatimiz. Lilolim polichi hol. Qovrul holati. 170 qancha ham ko'rsatyapti tablo. Arxa salonlarini ham bir qator ko'rasizlar mana. Stokka holatlarini bir qator. Ichlarini chiroyli qilib go'zallashtirib qo'yibdi. Zapaska turibdi, qozonlari butun ekan mana, shaklari. Nechta pul ekan arxa buni? 1800 kami bor. 1800 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Naqdga ketadimi, varianti bormi buni? Naqdga ketadi. Dehqonchilik. Dehqonchilik mashina. A, bermaganimiz bo'lmadimi agar sir bo'lmasa? 1.5 ga bermayapsiz hozirda. Qo'shilsa ketadi. Qo'shilsa ketadi, ustiga yursa ketadi. Xudo xolasa, telefon raqamingiz? 97lik. 97lik. 838. 838. 38 74. 38 74 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringizni bersin.